Assalomu alaykum aziz do'stlar, aka uka yor birodarlar. Mana bugun sizlarga Cheriz Kolxozobod TV mana murojaat qilib, mana o'zimizni qo'limdan kelgancha qo'shig'imda aytib, shu rahmat Akmal Hoji ukamizga mana shu kanalni ochibdi. Lekin bizlar ham unutmaylik. Shunga like bosib, kommentariyalarni yozib qoldirish. Chunki buni orqasidan hammamizga yaxshi, hamma yangiliklarni, magazindan narx-navolarni, mana sovg'a nimalarni ko'ryapsizlar, tug'ilgan kunlarga nima qilyapti. Shuning uchun Kolxozobod TV'ni qo'llab-quvvatlanglar. Akmaljon uka sog' bo'ling, omon bo'ling, muxlislaringiz bundan ham ko'paysin. Men ham qo'limdan kelgancha muhojir aka ukalarga va tojikistonlik, o'zbekistonlik shu o'zimizni nimalarga qo'limdan kelgancha qo'shiqlarni aytib dillarni xushnud etaman. Marhamat, ketdik. Gullari to'smay yo'limni, qizlari tutmay qo'limni, gullari to'smay yo'limni, qizlari tutmay qo'limni, Kolxozobodli bir go'zal yo'limda intizormiz, Kolxozobodli bir go'zal yo'limda intizormiz, intizormuş intizor yo'limda intizormiz. Başımga kiygizaydi başımga tikib yildirdim misin yo'limda intizormi tikib yildirdim misin yo'limda intizormi gullar tusmay yo'limni qizlar tutmay qo'limni gullar tusmay yo'limni qizlar tutmay qo'limni Kolxozobodli bir go'zal yo'limda intizormiz. Xushbo'y hidlar taratib, bir go'zallik yaratib. Xushbo'y hidlar taratib, bir go'zallik yaratib. Sochlari urf to'lqin yo'limda intizormiz, sochlari urf to'lqin yo'limda intizormiz, intizormuş intizor yo'limda intizormiz. Oqshom yulduz sanarmiz, kunduz meni kutarmiz. Oqshom yulduz sanarmiz, goho tiri gullarim yo'limda intizormiz, goho tiri gullarim yo'limda intizormiz. Gullar tusmay yo'limni, qizlar tutmay qo'limni, gullar tusmay yo'limni, qizlar tutmay qo'limni, Kolxozobodli bir go'zal yo'limda intizormiz, Kolxozobodli bir go'zal yo'limda intizormiz.